Assalomu alaykum barchaga. Siz fizika va matematikani onlayn tarzda o'rganmoqchimisiz? Unda men Fazliddinov Diyorbek sizlarga onlayn kurslarimni taklif qilmoqchiman. YouTube'da ham meni darslarimni ko'rishingiz mumkin. YouTube'da Fazliddinov Diyorbek deb yozsangiz, video darslarimdan namunalarni ko'rishingiz mumkin. Men milliy sertifikatga, prezident maktabiga, oliy o'quv yurtiga va attestatsiya imtihonlariga individual tarzda tayyorlab beraman. Ya'ni har bir o'quvchini alohida tayyorlab beraman. Bu qanday usulda o'tiladi? Onlayn kurslarni o'tilish tartibi: video darslar tashlab beriladi va qo'ng'iroq qilib, oddiy savol-javob qilib, bilmagan joylari savol-javob paytida tushuntirib beriladi. Qisqa muddatlar ichida fizikani yoki matematikani o'rganib, o'zingiz istagan natijaga erishishingiz mumkin. Bizni kurslarimiz haqida batafsil ma'lumot olish uchun yoki kurslarimizga qatnashish uchun quyidagi raqamlarga murojaat qilishingiz mumkin.